bo'ldi. Xaybov atritidagilar safarni davomlashtirayotganda ostin-ustin shahriga yetib keldi. Cho'chov bilan yo'g'on eg'iz bo'lsa, buzg'unchilik planini tuzib qo'ydi. Hech qisi yo'q. Biz avval shaharga kirib, barliq yo'l taqtaylarini qalayma-qalashtirmasak, Xaybov atritidagilar bu shahardan mangu chiqib ketmaydi. Yo'g'oniga tez mangayli. Başlayaq biz gerçi yarı burg'ulash chashqini sidogan bo'lsaqmi, lekin ishsiz ko'langiga oldinibdi. Yer burg'ulash chashqinining ishlatish vaqti to'shdi. Agar qayta qo'zg'atmoqchi bo'lsangiz, ishsiz ko'langiga pul topshiring. Tugudi. Oy, ishplas ishsiz kerakga bo'pti. Ish qilib unaga qayta haq topshirib buni qo'zg'atib qoldik. Bu qadar herkes chataq chiqmaydi. Shunda. Hozirda buni ishlatadigan chaq keldi. Yerim yaxshi sen shundoq aniq tekshirib ketgan. Biz savolga javob bermasakmi shaharga kiralaydigan bo'ldik. Xushal bo'lsingizmi, meni urishingizning hojati yo'q edi. Qaranglar, bu avtobusdan shahrigan. Hey, oxiri keldik. Qara Shomey, qarmaqqa bekla olmoqkan. Bila. Qala. Bu shahar sal g'aliz turdi. Ansirmanglar, ko'pchilikni mana men qo'g'dayman. Qala. Ularning turqi bekla g'alib ketdi. Biri yakchashma, biri anglamaz. Yana birining eg'iz yo'qkan nima degan kulkilik. To'xtanglar, sizlar texi savolimga javob bermadinglar. Biz nimishqa savolimga javob bergudekmiz? Qala. Aslida bundoq ekanda, ular bizni. Qaravullar nega ketgandi? Endi savolga javob bermasakmi bo'ladigan bo'ldi. Tezroq shaharga kiraylik. Buni menga ber, mening qo'zig'im ichib ketdi. Nima degan qo'rqinchlik. Bir tal tiklik quritgan qo'shu, Pipi sen nimachi to'g'ri yurak. Ularga nima bo'lgandi? Ular bekli g'alati bo'lib qoldi-ku. Hey, sizlar nimadoq misildab bo'lsizlar? Biz tezroq menga ziyrakchoqlarning qimmat kitobini tepishimiz kerak. Xaybov, o'qudingmi? O'qidim, bekli o'qitib bo'lib ketibdi. Hey! Oycha! O kalasın! Tez berib yo'l taqsini izmay, nimaga qarab tursan? Xo'p, boshliq. Çocuğu, yol taqsini tapa oldingmi? Yo'q, boshliq. Biz bu yo'ldan izib qolgandek turamiz. Yo'ldan izib qaptimizmi? Bo'ldilar, shuncha izlab yo'l taqsini topamabsan. Bo'ldi, qaytib ketaylik. Siz nima deysiz shu, boshliq? Yana bugun badanimiz loy bo'lib ketadigan bo'ldi. Tazima bir mayli. Kalva, tez chiqib ketmay tursan-ku. Xo'p, boshliq. Tez bo'l.
Başlıq, biz əmdə hərgizmə etsiz kələngidən bir nəsə setib almaylı. Şundaq, əmdi biz hərgizmi onundan yer burğulaş çaşqını setib almaylı. Köpçülük, uduqmanglar. Məlli boldu ikən mən. Sizlar yana bir ashimliq qilmoqchimi? Şundaq, biz rastla bir shumliq o'ylayapmiz. Qo'rqdingmi? Toshada bu yoq chiq. Çocuğu, tezden qarmız maymununu çaqır. Bali, özgər. Çocuğu bilen yoğan yığız galitini bulup kaptık o. Toshada, tingirmishingni ish qilsin. Tırnak kompang bilan hujum qil. Uy, Oy. uy. Ay. Oy. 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 Biz yana yo'lmamizaq bo'lmaydi. Shunga sana vaqtimizni isrof qilg'imiz yo'q. Xayri xo'sh. Bizmi shunda, çocuğu, mangayli. Aslida sizlar bu yerga kelib o'pdikansizlar-da? Qala. Başlıq, ular zaten nemi dəvatıdı? Sen benden sorsan ben kimden sorayım? Ular bizni cho'qim so'rgan savolimizga javob bersizlar deydi. Qaysi taraf to'g'ri javob bersa, shu taraf shahardan chiqa olmaydi ekan. Nemi? Qala. Birinchi savol, birga birini qo'ysa necha bo'ladi? Bunu ben bilmez, iki boludur. Qala. Külgüdek demiş oldu. Ular sening javobingni to'g'ri emas deydi. Chunki to'g'ri javob bersang, u xato javob bo'ladi ekan. Xato javob bersang, to'g'ri javob bo'ladi ekan. Qala. Ikkinchi savol. Aeroplan shuncha egiz usimi, nemishqa yulduzlarga so'qilib ketmaydi? Men bilaman. Chunki yulduzlar aeroplandan egiz uchadi. Men shunday qarayman. Qala. Ularning deyishicha, chunki yulduzlar o'zini chetga ola olg'achqa aeroplan uni so'qolmaydi ekan. Bu. Qala. Ular yana xato javob berding deydi. Bundoq bo'laversa biz hozir qachon bu yerdan ketalarmiz? Men amal topdim. Hammamiz birlashib bir savolga birlikda javob topsak, to'g'ri javob berish nisbati yuqori bo'ladi. Sizlar-chi? Dinozavr chaqnoq degani to'g'ri. Amisi biz sizler bilan hamkorlashayli. Qala. Ular bizden nemishqa ularning birining ko'zini tingmaganligi, yana birining quloqini itmaganligini, yana birining og'zini itmaganligini so'rayotdi. Qala, savolingga ko'pchilikning hammasi bir qitimdan javob beramiz. Ko'zini itmagan qala qarg'u. Og'zini itmagan qala qacha. Çünkü kulağını itmağın kala gazete. Çünkü gözünü tıngavağının gözü yok, ağzını itivağının ağzı yok, kulağını itivağın kalanın bolsa, kulağı yok gibim doğurdu. Muşunu savolga javob berish bo'ldi bu. Lekin bu zaten neymiş uchundu? Men bildim. Chunki ko'zini tingib olgan kalaning bir narsani ko'rgisi yo'q, og'zini yetib olgan kalaning gap qilgisi yo'q, qulog'ini yetib olgan kalaning bo'lsa hech qanday ovozni anglag'isi yo'q, to'g'rimi? Qala.
Kala kodunu doğru cevap verelim deydi. Mangaylı. Bebey, sen demiş ki benim narsamını yiysen. Ben mi bilmeymen? Ha? Biz yenile tezrak mı aile? Qaraganda ularning hammasi normal holatiga qaytibdi de. Ha, emsi biz ketdik. Xeyr xo'sh. Xeyr, xoş yolda ehtiyot qilinglar, ha? Başlık, bu görünüş tunuştakla kılıdığı. Bu Şunda bu ölgür işlan demiş ki bundan pop ketidi, ha? Başlık bu benim hatalıkım emas. Sen saran kuş, benim planımı buldun. Xeybo ötürsüz gülen